Boylik. Boylik nima? Muvaffaqiyat va baxt bilan chalkashtiruvchi eng muhim masalalardan biri. Ko'p odamlar boylik va baxt bir narsa deb o'ylashadi. Ko'proq pul topsa, o'zini muvaffaqiyatli deb hisoblaydi. Biroq aslo bunday emas. Mol dunyo va qimmatbaho narsalar. Biz biron bir narsani xohlab va agar unga erishsak, o'zimizni muvaffaqiyatli deb hisoblaymiz. Ammo bu mol dunyo bizga davomiy emas, balki o'tkinchi baxtni keltiradi. Aslida insonda mavjud narsalarning hech biri uning o'ziga tegishli emas. Erishgan, qo'lga kiritgan mol dunyosiga u faqatgina vaqtinchalik qorovul, xolos. Shunday emasmi?